Bita bulochka xamirdan 3 xil bulochka tayyorlaymiz. Iliq sutka, shakar, drojje solib yaxshilab aralashtiramiz va aparani yetilishiga qo'yamiz. Uy haroratiga yumshalgan sariq yog'ni solib mikser bilan o'qartiramiz. So'ngra shakar solib, tuxum solib, yana mikser bilan oppoq qilib ko'pirtirib olamiz. Aparamiz tayyor. Sutni qo'shamiz, ozgina tuz solib va un solib xamir qorishni boshlaymiz. Xamirimizni yaxshilab ishlovlar berib, qorib olamiz. Xamirimiz yumshoqgina bo'lishi kerak va xamirni 1,5 soatga tindirishga qo'yamiz. Tingan xamirlarimizni bitta katta zuvalaga qolganini kichkina zuvalachalarga zuvala qilib tindirishga olib qo'yamiz. Vatrushkalarimiz uchun tvorog, bitta tuxum, shakar solib aralashtiramiz. Tvorogni o'rniga suzma sosak ham bo'ladi. Zuvalachalarimizni o'rtasini stakan chuqurcha qilamiz va tvorogli начинкамызны қоямыз. Хохласаңгыз, повидло сосайс, джем сосайс хам болады. Ва четларыны тухум сарығы билан суртып оламыз. Синабонларымыз үчүн шакарга корица қошамыз. Хамырымызны юпқагина қылып йоямыз. Эритилган маргарин или сливочное масло солып, корицалы шакарымызны сепамыз ва рулеттай өрап оламыз. İp yordamida chiroylikkina qilib bir xil razmerga kesib-kesib olamiz. Yana bir shaklimiz yurakcha shaklga mayda zuvalachalarni yupqagina qilib yoyamiz. Sariq yog' surtamiz, shakar koritsalik sepamiz va kichkinagina rulet qilamiz. Ruletimizni ikkiga buklab o'rtasidan oxirigacha kesmasdan yurakcha shakl beramiz. Buni ham tuxumlaymiz. Sinabonlarimizni esa tuxum surtmaymiz. Hammasini 180 gradusda pishkunicha pishirib olamiz. Sinabonni usti uchun tvorojni sir, slivki va saxirni pudra solamiz. Istasangiz qaymoq bilan sgushyonnoy molako sursangiz ham bo'ladi. Pishgan tayyor sinabonlarimizni soviganidan so'ng kremlarini surtib olamiz. Yoqimli ishtaha